O'zbekistonning Amerika Qo'shma Shtatlaridagi elchisi Javlon Vahobov Luiziana shtati Nyu-Orlean shahri meri Latoya Kantrell bilan uchrashdi. Unda ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlar jadal rivojlanib, hududlararo hamkorlik mustahkamlanib borayotgani to'g'ridan-to'g'ri biznes va savdo aloqalarining faollashuviga xizmat qilayotgani ta'kidlandi. Shuningdek, mer O'zbekistonda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar, shaharsozlik dinamikasi, qayta tiklanadigan energiya manbalari sohasida amalga oshirilayotgan loyihalar bilan yaqindan tanishdi. Muloqot chog'ida turizm sohasidagi hamkorlik qolaversa, qardosh shaharlar o'rtasida aloqalarni o'rnatish istiqbollari ham muhokama qilindi. Latoya Kantrell o'zbekistonlik hamkorlar bilan yaqinroq va uzoq muddatli aloqalar o'rnatish istagini alohida ta'kidladi. Muzokaralar yakunlari bo'yicha Nyu-Orlean shahri vakillaridan iborat delegatsiya mamlakatimizga tashrif buyuradigan bo'ldi. Amerika meri ikki davlat o'rtasidagi savdo, iqtisodiy va sarmoyaviy aloqalarni yanada mustahkamlash, shuningdek Nyu-Orlean va O'zbekiston tadbirkorlari o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aloqalarni yo'lga qo'yishga ko'maklash niyatini ma'lum qildi. Bundan tashqari tomonlar hamkorlikning istiqbolli yo'nalishlarini aniqlash maqsadida bir qator muzokaralar o'tkazishga ham kelishib olishdi. Eslatib o'tamiz, Nyu-Orlean Luiziana shtatidagi eng gavjum neft sanoati va turizm rivojlangan shahar. Shuningdek, Nyu-Orlean porti dunyodagi eng katta va eng gavjum portlardan biridir. Bu bilan ushbu shahar Amerika Qo'shma Shtatlarining muhim transport markazi hisoblanadi. Bundan tashqari, Nyu-Orlean Qo'shma Shtatlarining eng ko'p tashrif buyuradigan 10 ta shahardan biri bo'lib, u jaz beshigi va ko'plab jaz festivallari o'tkaziladigan markaz hamdir. Har yili Amerika Qo'shma Shtatlari va dunyoning turli burchaklaridan 10 milliondan ortiq kishilar shaharga tashrif buyurishadi. Buning natijasida Nyu-Orleanning turizm sanoati 5.5 milliard dollar daromad qiladi.